Tashabbusli byudjet aholini qiynab kelayotgan muammolarga yechim topishning yangicha usuli. Yildan yilga xalqning ishonchiga kirib borayotgan loyiha. E'tibor qiling, 2021-yilda Andijon viloyatida 2300 ta taklif ishtirok etib, ulardan 109 tasi g'olib bo'lgan edi hamda 30 milliard mablag' ajratilgandi. Endi 2022-yilni tahlil qilamiz. Birinchi mavsumda 2283 ta taklif, 161 ta g'olib hamda 90 milliard mablag'. İkinci mavsumda esa 2214 ta tashabbus, 126 ta g'olib hamda 115 milliard mablag'. Ya'ni yildan yilga tashabbuslar soni ham qolaversa ajratilayotgan mablag' ham ortib bormoqda. 2022-yilning 2 mavsumi davomida g'olib bo'lgan 287 ta tashabbusni sohalar kesimida ko'rib chiqadigan bo'lsak, eng ko'p murojaat ichki yo'llarni ta'mirlash, sog'liqni saqlash tizimi, umumta'lim maktablaridagi muammolar hamda maktabgacha ta'lim tashkilotlari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Ya'ni 92 ta maktab, 81 ta mahallada yo'l, 33 ta tibbiyot muassasasi o'z muammolariga ijobiy yechim topdi. Shular qatorida Andijon shahridagi 31-chi maktab ham bor. O'tgan yili maktabimiz jamoasi hamda ota-onalar bilan tashabbusli byudjetga o'zimizni ikkita taklif bilan ishtirok etdik. Dastlab bu takliflarni berganimizdan keyin ota-onalar va o'zimizda ham ikkilanish bo'ldi. Sabab bu tanlovda yutamizmi, yutmaymiz degan ikkilanishlar bo'ldi. Lekin maktab jamoasi hamda ota-onalar qo'llab-quvvatlash bilan ushbu ikkita taklifimiz ham g'alaba qozondi. 3 mingdan ortiq ovoz to'plash imkoniyatiga ega bo'ldi. Maktabimiz 700 millionga yaqin pul yutib olganligini ko'rsak bo'ladi. Maktabimizda o'sha plastik akvaromlari hamda xonalari uchun Wi-Fi hamda kuzatuv kameralari o'rnatish imkoniyati mavjud bo'ldi. Yurtimizda ta'limga e'tibor yuksalmoqda. Yangi O'zbekistonni yoshlar bilan quramiz degan shior ilgari surilyapti. Xo'sh, qachon ta'lim sifati ortadi? Qachonki maktablarda yetarli sharoit bo'lsa. Tashabbusli byudjet chekka hududlardagi ana shunday bilim dargohlarini ham chetlab o'tmayapti. E'tibor qiling, 2022-yilning o'zida maktablar uchun 55 milliard 500 million so'mdan ortiq mablag' yo'naltirilgan. Kiritilayotgan sarmoya evaziga ko'plab muammolar bartaraf qilinyapti. 31-chi maktabning ham taklif g'olib bo'lib, davlat byudjetidan ajratilgan pul evaziga sharoitlari yaxshilangani o'quvchilarni ham, o'qituvchilarni ham, ota-onalarni ham birdek mamnun qildi. Shu maktabda meni 5 ta nabiram o'qiydi. Maktabdagi barcha sharoitlar bugungi kunda zamon talablari asosida tashkil qilingan. Keyingi 3-4 yil ichida men hayotim davomida kuzatib kelishim natijasini aytmoqchiman. Butun O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar bilan bir qatorda maktabimizda ham o'zgarishlar juda ham katta. Bu maktabda oila, mahalla, maktab hamkorligi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Har bir ish va maslahat amalga oshiriladi. O'tgan yili 2022-yilda maktabimizda ota-onalar, o'quvchilar, o'qituvchilar bilan birgalikda open budget tashabbus orqali ko'pgina ovoz yig'dik va 600 milliondan ko'proq so'm yutib oldik. Buni natijasida mana ko'rib turganingizdek, bizni maktabimiz eng zamonaviy usulda akvaromlar bilan yangilandi. Bu juda ham qulay ekan. Farzandlarimiz issiqqina xonalarda ta'lim tarbiya olishyapti. Kuzatuvlar natijasida shunga amin bo'ldimki, bugungi kunda davlatimiz siyosati oqilona, adilona olib borilayotganini guvohi bo'lyapmiz. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miromonovich rahbarligida barcha ishlar bugungi kunda xalq bilan bamaslahat olib borilyapti. Barcha ish insonga e'tibor, insonga bo'layotgan mana shu bir qulayliklar, yaxshiliklarni oqibatida hattoki davlatni byudjeti nimaga sarflanayotgani biz ham guvohi bo'lyapmiz. Qarangki, biz davlat byudjetini faqat eshitganmiz xolos. U nimaga sarflanadi, qancha sarflanadi xabarimiz bo'lmas edi. Mana keyingi yillarda biz ham mana shunday bir ishlarda faol ishtirok etayotganligimizdan xursandligimiz yana takror aytaman. Chindan ham ilgari bunday muammolarni hal etish va davlat byudjet mablag'larining taqsimlanishida fuqarolarning ishtiroki yo'q edi. Tashabbusli byudjet bu imkoniyatni taqdim etdi. Endi aholi o'z muammolarini hal etilishida o'zi tashabbuskorga aylandi. Bu yilgi tashabbusli byudjetga ham o'zimizni yana ikkita taklifimizni berdik. Har bir xonaga alohida ovozli kameralar va har bir sinfimizni eshiklarini qaytadan yangilash bo'yicha tashabbuslarni ilgari surdik.
Ushbu loyiha ishga tushganidan buyon eng faol hudud sifatida ishtirok etayotgan Oltinko'l tumanining ham bugunga qadar yo'l, suv, elektr energiyasi va ijtimoiy yo'nalishdagi ko'plab masalalari hal bo'ldi. Xususan tumanning Katta Oqtepa mahallasi uchun davlat byudjetidan 1 milliard 200 million so'm ajratilib, ko'chalariga asfalt kelgan kuni barcha aholi birdek quvondi. Sababi oqtepaliklarning ichki yo'llari 35 yil davomida ta'mirlanmagan edi. Endi esa Ravon yo'llar mahallaga foiz bermoqda. 4000'den ortiq aholiga qulaylik yaratyapti. Katta yoshli inson bo'ladim, kichik yoshli inson bo'ladim, har birtasi chiqdi-da bir-biri bilan tabriklayapti. Sababi nimaga? Ular aytayaptiki, men xonadonim uchun yutmadim, sen xonadoning uchun yutmadim, hamma xalq uchun yutdi. Xalq uchun kurashdi degan maqsadda. Endi shu yerlarimizni ko'rsangiz, o'sha kuni odam bir kun uxlamadik desak ham bo'ladi. Avvalo ovoz berish jarayonida har bitta odam qatnashganligi sababli uyimizga kirib ham telefon qilib bir-birimizga boshqatdan tabriklab boshqa qilib nima deydi haligi odamlarda tushuncha paydo bo'ldi-da. Endi aholi maishiy ikir-chikirlar haqida emas, balki o'z hududining muammolari bo'yicha qayg'urishga, ularni bartaraf etish uchun birdam bo'lishga o'rgandi. Fikrimizga shu mahalladagilar misol. Berilayotgan imkoniyatdan foydalanib, ko'chalarni ta'mirlash uchun tashabbus ko'rsatgan bu insonlar joriy yilgi mavsumlarda ham faollikni boy bermoqchi emas. O'z takliflarini kiritib, yana g'olib bo'lish umidida. Bu yil 2023-yil 1-mavsumda yana qator loyihalar bilan ishtirok etmoqchimiz. Asosiysi 41-chi maktabimiz o'rta umumiy ta'lim maktabini qayta jihozlash, moddiy texnik bazasini shakllantirish bo'yicha takliflar kiritayapmiz. Xudo xolasa bu mavsumda ham yutish niyatimiz bor. Asaka tumaniga esa o'tgan yili 31 ta loyiha uchun 27 milliard so'm mablag' yo'naltirilgan edi. Ushbu mablag'lar esa 12 ta maktabning og'riqli nuqtalarini aritishga, 10 ta sog'liqni saqlash muassasalarini ta'mirlash va jihozlashga, 8 ta mahallaning hududiy ichki yo'llari holatini yaxshilashga va bitta mahallani ichimlik suvi ta'minlanishiga yordam berdi. Fikrimizni Asaka tumani tibbiyot birlashmasi misolida davom ettiramiz. Ushbu tibbiyot muassasasi uchun tashabbusli byudjet loyihasi juda qo'l keldi deyish mumkin. Ya'ni nafaqat bir mavsumda, balki bir necha bor g'oliblar qatoridan joy egallab, ta'mirlash va jihozlash ishlari uchun jami 15 milliarddan ziyodroq mablag' yutib olindi. Ushbu mablag'ning 3 milliardi qurilish ishlari uchun sarf qilingan bo'lsa, 8 milliard so'miga zamonaviy jihoz va dastgohlar xarid qilindi. 2022 yilda boshlarida open budget orqali biz Asaka tuman tibbiyot birlashmasida rejali xirurgiya bo'limiga zamonaviy laparoskop apparati, operatsionniy lampa, operatsionniy kreslo, elektrokoagulyatorlar berildi. Shu uskunalar orqali bemorlarda oson va qulay tashrih o'tkazyapmiz. Laparoskop apparati orqali 100dan ortiq bemorlarga tashrih o'tkazdik. Qulayliklari kam invaziv jarohat yetkaziladi bemorga. Tashrihlardan keyin bemorda reabilitatsiya davrlari tez, 3 kun, 4 kunda bemor nisbatan yaxshilanib, uyga javob berilyapti. Bemorlar ham hozir xursand, Asaka xalqiga ancha qulaylik bo'ldi. Ushbu apparat ayni paytda 49 turdagi jarrohlik amaliyotlarini tumanning o'zida o'tkazish imkonini bermoqda. Ilgari bu kabi zamonaviy apparatlar yo'q edi. Ehtiyoj esa katta bo'lgan. Oddiygina rangli rentgen uchun ham bemorlar viloyat markaziga borishardi. Endi esa yo'llar qisqardi, sharoitlar yaxshilandi. Bir so'z bilan aytganda, tibbiyot xalqqa yaqinlashmoqda. Kecha mana shu o'timda og'riq kuchayib ketganligi sababli kelgandim. Operatsiya qilamiz deyishdi. Chicha qo'rqinch bo'lardi. Katta yorug' operatsiya qiladi deb xayolga kelgan. Yo'q, unaqa bo'lmadi. O'timda toshdi. Laparoskop deb apparat olib kelishibdi. Shunda 1-1.5 sm kesib olib qo'yishdi. Bu bizga o'xshagan bemorlarga ham, doktorlarga ham ancha qulaylik bo'pti. Bugun mana birinchi ko'rikdan o'tishimga yurishga ruxsat berishyapti. 3 kundan keyin uyga javob beramiz deyapti. Endi nasib qilsa uyga borib doimgidek o'zimiz ish faoliyatimizni boshlaymiz-da. Shu tariqa jamoaning tashabbusli byudjet loyihasiga bo'lgan ishonchi ortib, yilning barcha mavsumida o'z takliflari bilan ishtirok eta boshladilar. Keyingi bosqichda esa quloq tomoq kasalliklarini davolashda zarur bo'lgan jihozlar yutib olindi. 2022 yilda UPM byudjetdan Lor kombayn yutib oldik. Bu Lor kombayn aholiga bir qancha qulaylik keltirdi. Lor kombayni ko'rinish uchun Andijonga borib ko'rinib kelardi. Bu bemorlarga noqulaylik keltirib chiqarardi. Hozirda
Zor kampanyam bilen bir yıl davomida 6000'ga yakın kasalliklarni ko'rib, ularga malakali yordam ko'rsatilib kelmoqda. Bu zor kampanyani imkoniyatlari juda keng. Burun bo'shliqlarini yuvishda, tomoqqa dorilar chachishda hamda quloqqa dori jo'natishda nihoyatda qulayliklarga ega. Aholiga zamonaviy tibbiy jihozlar bilan malakali xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Avvallari quloqimda, tomog'imda kuchli og'riqlar bo'lardi. Shun sababli ancha ko'p qatnardim. Ham vaqtimiz, ham naqdimiz ketardi. Mana o'zimiz asakamiz poliklinikamizda yangi lor apparatlari, quloq va tomoq apparatlari kelganligi uchun ko'p yosh bolali oilalarga, keksalarga juda ham katta qulayliklar yaratilgan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bu apparatlar bizi yonimizda bo'lganligi sababli ham yaqinligi sababli biz tez-tez muolajalarga chiqyapmiz. Shu sababdan kasalliklarimiz ham ancha tuzalishni boshlayapti. Tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli To'rttosh poliklinikasida 4 yil ilgari bemorlarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish uchun kerakli jihozlar mavjud emasdi. Shu sabab jamoat tashabbusli budjet loyihasining dastlabki bosqichiga o'z takliflarini kiritgan va 1 milliard 500 million so'm mablag' yutib olgan. Xarid qilingan tibbiy jihozlar endilikda aholiga juda asqotyapti. Asaka tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli To'rttosh markaziy poliklinikasi bugungi kunda 200 mingga yaqin aholiga 37 nafar shifokor, 18 nafar kichik tibbiyot xodimi, 86 nafar o'rta tibbiyot xodimlari xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bir necha yil oldin sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish uchun bir qancha muammolarimiz bo'lgan. 2021 yilda tashabbusli budjet orqali 1,5 milliard so'm rengin apparat, UZI apparat, Lor kombayn uchun pul mablag' yutib oldik. Ayni kunlarda rengin apparati yordamida 200 nafarga yaqin fuqaro bir kunda tekshiruvdan o'tkaziladi. UZI apparati yordamida 70 nafarga yaqin fuqaroni tekshiruvdan o'tkazib, tashxis qo'yiladi, erta kasallikda aniqlanadi. Aholiga sifatli xizmat qilib aholi roziligini olishga xizmat qilyapti. Davlat byudjet mablag'lari shu tariqa manzilli va munosib taqsimlanmoqda. Birgina Asaka tuman tibbiyot birlashmasi uchun ajratilgan mablag' 300 mingdan ziyod aholiga qulaylik yaratdi. Ana shuncha insonlarga to'g'ri va o'z vaqtida tashxis qo'yish, kasalliklarni erta bosqichda davolash uchun xizmat qilmoqda. Yoshim 58 da. Asaka shahrida yashayman. 30 yil men o'sha soqam oshpazlik uchun oyog'iga tushib turganim uchun chap oyog'imda varikoz kasalligi qiynash boshlagan edi. Bu kasallikni davolash uchun respublikaga Toshkentga chiqish kerakli hozir. Mana Salavatda yaralib o'zimizni tumanda ham bashoratda bo'lib qo'shiga kelib vrachlar tavsiya qildi. Bugun operatsiyadan chiqdim. O'zgarishlar yaxshi sezyapman, xudoga shukr, og'riqlar yo'q. Fuqarolarni o'z hududidagi muammolarga befarq qaramaslikka tashabbuskor bo'lishga undayotgan loyiha joriy yil yangi mavsumiga start berdi. 2023 yilning birinchi mavsumida Andijon viloyati uchun 110 milliard so'm mablag' ajratilgan. Demakki, bunday ijobiy o'zgarishlar hali bardavom.